Bemor bo'lsa agar uzat titroq basar tanamni Robbim ayla ehtiyot xasta qilma onamni Ularsiz yashash og'ir tingla bir bor nolamni O'tinaman ey Tangrim xasta qilma onamni onajonim onam men Mehribonim jonim men onajonim onam men Mehribonim jonim men otamning ko'ngil pardog'i jonajonim onam men otamning suyukli yori jannat ko'sham onam men odamni jonini ayla omon xasta Assalomu alaykum hurmatli azizlar biz Zangiboy mahallasiga tashrif buyurganmiz Paxtaqo'rg'on tumani bo'yicha Fazilat opamizni 54 yoshlari tavallud ayyomlari bilan tabriklaymiz Qolaversa Ruziboy onamiz bor 92 yoshdalar tabarruk yoshlar bilan xursand qilib tabriklab qo'yamiz barcha sovg'alar Fazilat xolamni farzandlari Zavqiddin akam, Zuhriddin akam, qizlari Dilafruz opam, kelinlari barcha oila a'zolari nomidan xursand qilamiz birgalikda Assalomu alaykum, hurmatli xonimlar va janoblar, barchangizga xayrli kun. Barchangizni mana shunday fayzli xonadonda, fayzli dargohda ko'rib turganimizdan, diydor ko'rishganimizdan bag'oyatda xursandmiz. Mardonmas albatta, men hurmat va ehtiromla bugungi davramizning eng go'zal ayollaridan Fazilat onamizni davraga taklif qiladim. Albatta shu yerda bo'lsalar, bitta gulduros qarsaklar bilan birgalikda. Ularsiz yashash og'ir Assalomu alaykum hurmatli tavallud ayyomlar muborak bo'lsin tug'ilgan kunlar 54 yoshlaringiz sizga muborak bo'lsin bugun aynan sizni tabriklash uchun tashrif buyurganmiz bugun sizga rossiya diyorlaridan bir-biridan mehribon farzandlaringiz alangalik salomlar sog'inchli salomlar aytib yubordilar birinchi galda albatta Zavqiddin akamlar Zuhriddin akamlar qolaversa qizingiz Dilafruz opamlar kelinlaringiz barcha oila a'zolaringiz nomidan aynan sizni Tabriklash uchun tashrif buyurganmiz. Birinchi galda albatta chiroyli ayolga chiroyli guldastalar yarashadi. Marhamat Gulduros qarsaklar bilan birgalikda. Ey Tangrim, xasta qilma onamni, onajonim. Fazilat opa, ajoyib bo'lgan xursandchiliklaringiz, tavallud ayyomlaringiz, tug'ilgan kunlar, bayramlaringiz muborak bo'lsin. Har doim siz ham mana shu gullar kabi ochilib chiroyli bo'lib yuring. Farzandlar ardog'dan dushmanga hech qachon yuzingizdan ko'zingizdan tabassum olmasa hech qachon albatta Zavqiddin akamlar barcha farzandlaringiz ancha bo'ldiki rosa tayyorgarlik ko'rdilarki onajonimni xursand qilsam mehribonimni jannat makonimni xursand qilsam xohladimki onajonim uzoq umr ko'rsinlar hayotda dard ko'rmasinlar nimaki yaxshi tilak bo'lsa barchasini onajonimga tilayman deb siz uchun yana bir ajoyib sovg'alar tayyorlab qo'yganlar dunyodagi eng aziz kitoblarimizdan bo'lgan albatta qur'oni karim joy namoz tasbirlar aynan siz uchun gulduros farzandlar bilan birgalikda ajoyib bo'lgan sovg'alar muborak bo'lsin har doim farzandlar boshiga bosh qo'yib yuring yuzingizdan ko'zingizdan tabassum olmasin albatta qalbi hammasi emas siz uchun yana bir ajoyib sovg'amiz bor farzandlaringiz nomlaridan albatta rosa harakat qildilarki onajonimiz bizlarni har doim duo qilib yuradilar duo qilishdan charchamasinlar deb siz uchun yana bir ajoyib bo'lgan tasbehlar joy namozlar bor marhamat gulduros qarsaklar bilan qabul qilib olasizlar Onamni, onajonim, onamman
Albatta hali bu hammasi emas. Siz uchun yana bir ajoyib sovg'alar bor farzandlaringizga. Kecha men gaplashganda aytdilarki, onajonimizni tavallud ayyomlari tug'ilgan kunlari bo'lmoqda. O'zimiz bo'lmay turibmiz. O'zimiz olislardan, yiroqlardamiz. Shu sababli onajonimizga ikki og'iz dil izhorlarimiz bor edi, shuni yozib qo'yganmiz qog'ozga. Onajonim dargohlarga tashrif buyursangiz, albatta o'qib yetkazib qo'yasiz deb iltimos qilganlar, fazilat topa olmaymi shuni o'qib yetsam. Barcha farzandlaringiz nomidan qabul qilib olasiz albatta. Siz tufayli dunyo kezib ko'rdim jahon. Qay maskanlar kezib unda bo'ldim mehmon. Parvardigor joningizni qilsin omon. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Ona jonim so'zingizni sog'indim. Mehr nuri nur sochadi qalbingizda. Musofir bo'lib yetdim juda qadringizga. Ming dunyoni alishmasman o'rningizga. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Ona jonim so'zingizni sog'indim. Musofirning nonin yeyish og'ir ekan. Do'st bilganim do'stim emas baxil ekan. Netay ona bu shunday taqdir ekan. Ona bugun yuzingizni sog'indim. Ona jonim so'zingizni sog'indim deya mana shunday joy bo'lgan satrlarni barcha farzandlar nomidan qabul qilib olasiz. Albatta qo'llar bo'sh bo'lsa Gulduraz konsertlar bilan birgalikda yana bir mana joy bo'lgan xursandchiliklar unutilmas narsalar bo'lay bo'lsa albatta Fazilat opa tug'ilgan kunda joy bo'lgan to'rtlar ustidagi shamlarni filam o'chirmasak yaxshi tilaklar ezgu niyatlar bildirmasak nimadir kamday bo'lib qoladi. Shu sababli siz uchun ajoyib bo'lgan to'rtlarimiz bor. Albatta ustida turgan shamlarni yoqib beraman. Endi yaxshi tilaklar ezgu niyatlar qilasiz. Xudo xohlasa kelgusi yil tug'ilgan kunlaringizgacha o'ylagan barcha yaxshi tilaklaringizga yetishib berasizga umid etaman. Marhamat qilgan mehmonlar mezbonlar bilan birgalikda qo'llab-quvvatlab qarshi chiqamiz. Rahmat, salomat bo'ling. Kerak, men hurmat va ehtiromli mikrofonni sizga beraman. Farzandlaringizga yaxshi tilaklarimizni albatta ikki og'iz sizdan eshitamiz. Avvalambor, kelganlaring uchun katta rahmat. Bolalarim uchun nasib sog' bo'lsin. Nasib uzoq bo'lsin. Nima tilaklar qilgan bo'lsa, tilaklarga yetib, o'zlariga yetsin. Ikki o'g'lim bor, uch qizim bor. Barisi shunday niyatlar qilibdi, mani hurmat izzatlar qilibdi. Katta rahmat balajonlarimga. Umrlari uzoq bo'lsin, tanjoni sog' bo'lsin. Rahmat, yaxshi tilaklaringiz qanday o'zingizga ham hamroh bo'lib yursa, albatta shu yerda onajonimiz bor ekanlar, tabarruk yoshlarini qarshi olgan Ruzbek onamizga ham ajoyib guldastalarimiz bor. Barcha nabiralari nomidan marhamat bitta Gulduraz xatsaklar bilan bitta ajoyib guldastalarni qabul qilib olasiz. Onajon 92 tabarruk yoshlaringiz muborak bo'lsin. Bugun olis o'lkalardan, Rossiya diyorlaridan bir-biridan mehribon nabiralaringiz sizga alangalik salomlar aytib yubordilar, sog'inchli salomlar aytib yubordilar. Bizlarni oilamizda bir farishta inson bor. Bizlarni yoshlari ulug' onajonimiz bor, duogo'yimiz bor. Albatta onajonimizga mikrofonlarni bering, bizlarni haqimizga chiroyli qilib duo qilib qo'ysinlar deb iltimos qilganlar. Marhamat onajon, barcha farzandlaringizga, nabiralaringizga ikki og'iz yaxshi tilaklarni sizdan kutib qolamiz. Yuziga kirib yursin, nevara kelinlarim. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, tilayam yuziga kirib yuringlar. Rahmat. Rahmat aytganingiz kelsa, bitta Gulduraz qatsanglar bo'lsa, albatta onajonimizga mana shu davramizga yig'ilgan barcha mehmonlar sizni yoshingizga kirib yursinlar. Sog' salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni davom ettiraylik-ku. Marhamat, yuragida o'tirganlarni barchani davraga taklif etamiz. Ugandagi navbatni chiroyli qo'shiqqa shu bilan bir qatorda chiroyli raqslarga beramiz. Hammamiz birgalikda marhamat. Boyna,
rahmat fazilat opa yana bir bor tavallud ayyomlar tug'ilgan kunlar ajoyib xursandchiliklaringiz muborak bo'lsin, sog'u salomat bo'ling. Albatta endi shunday chiroyli bayramona damlarni chiroyli qilib tarix zarvaraqlariga muhrlab qo'yaylik. Marhamat, hammamiz yaqinroq turib olamiz, esdalik uchun rasmlarga tushib olaylik. Ham esdalikka qolsa qolaversa olisdagi bir-biridan mehribon farzandlaringizga yuboramiz. Marhamat, yerdagi navbat fotosessiya. Orasın topken, menge taş otken, gel canını otken, dert çeksem oltrap yanımda yotken, bu menin anam, bu menin anam. Har bir istagimin çaresin topken, menge taş otken, gel canını otken, dert çeksem yanımda yotken.